programmist degan so'zni ham ko'pchilik tushunmasdi. Programmist degan narsani faqat shu sohadagi uzoq odamlar tushunardi. Hozir juda ko'pchilik tushunadi. Bizani asosiy maqsadimiz enterprise bo'ladimi, startup bo'ladimi? Startup platformalar, enterprise platformalarini ko'tara oladigan mutaxassislardan iborat jamoat ishlay oladigan bir mutaxassislarni tarbiyalash. Bir nechta dasturlashtirilgan tanlab, hech qaysida mutaxassis bo'lmagandan ko'ra bittasini tanlab, tezroq mutaxassis bo'lib, tezroq cho'ntakka pul kirsa, keyin parallel u narsani bir birinchidan ikkinchiga sakrash muammo emas. Siz qaysi bozor uchun ishlamoqchisiz? Oxirida 85% success rate bo'lsin. Bu degani nima degan? 85% bitirganlar mutaxassis bo'lsin, ishga kirsin, ishini boshlasin, ertaga bizdan davolin bo'lib ketsin degan bir aniq maqsad qo'yiladi. Dasturlashni boshlaganingizdan boshlab to o'sha bu sohadan chiqib ketmaganingizcha har doim qiyinchilik bo'ladi. Shu narsaga tayyor bo'lish kerak. Avvalo assalomu alaykum. PDP akademiyasini talabalari, kuzatuvchilari, umuman shu sohada endi bir muvaffaqiyatli karyerasini boshlamoqchi bo'lgan yoshlar. Bugungi prezentatsiya formatidagi suhbatimiz, eventimiz, tadbirimiz. Ko'proq men xohlardim, sizlardan ham shu narsani bir savollar bo'lsa, shu ko'rinishda o'tkazishni xohlardim. Bu motivatsion ko'rinishda emas, real savollar, real javoblar va sizlarda shu prezentatsiyamizda asosiy savoli bo'lgan 1 yilda qanaqa qilib IT mutaxassis bo'lish mumkin degan savolga aniq javob bilan ketishlarini xohlardim. Agar shu savolga javob topmaguncha ketmaymiz. Xudo shunaqa kelishib olamiz. Shu ko'rinishda boshlaymiz. Xo'p. Men buning uchun bir kichikroq ko'rinishda prezentatsiya tayyorladim, lekin ko'proq prezentatsiyadan tashqari sizlarni savollaringizdan kelib chiqib shu tomonga qarab turib yo'naltirishga men har doim tayyorman, lekin men hozir o'zimdagi fikrlagan ma'lumotlar asosida men kichikroq prezentatsiya tayyorladim. Xo'p, bizning maqsadimiz, demak, 1 yilda yaxshi IT mutaxassis bo'lish haqida savol berayotgan ekanmiz. Avval aniqlab olaylik, IT mutaxassis kim? Bizda IT mutaxassis deb bu yerda men izoh berib ketaman. Demak, junior leveldagi, junior plus minus leveldagi, demak, O'zbekiston yoki O'zbekiston kirayotgan kompaniyalarda ishga kira oluvchi va kamida $300 plus oylik topa oladigan, ya'ni kirishi bilan startidan $300 plus oylik topa oladigan mutaxassislar haqida gap ketyapti. Bu yerda senior, middle plus yoki ko'p yillik tajribaga ega mutaxassislar emas. Tabiiyki, bu demak, 1 yilda bu narsaga erish qiyin. Xo'p, 1 yilda shu darajaga erish uchun endi qanaqa talablar mavjud bor degan bir savol tug'iladi. Va bu talablar har yili yildan yilga oshib boryapti. O'tgan yilga qo'yayotgan talabimiz bu yilga to'g'ri kelmayapti. Shuning uchun ham bizada ba'zida akademik kontentimiz bo'yicha talabalarimiz boshqa joylardan ham izlanib, mana bu narsalarni ham qo'shsalaring yaxshi bo'lardi, mana bu narsalar ham kamchilik qilyapti degan bir haqli ravishda savol tug'ilyapti. Shuning uchun biza hozirgi qilayotgan rejalarimizning natijasi 1 yildan keyin beradi. Men o'zim ham software developer bo'lib ishlagan davrda bir qisqacha bir tendensiyani, bir demak, rivojlanish bosqichlarini yozib chiqdim. Bu yerda bir 3ta, hozirgi kun bilan 4ta bosqichga bo'ladigan bo'lsak, men o'zim ko'rganim, bu o'zimni real hayotda sodir bo'lgan ko'rganman, 2012-yilgacha bo'lgan talab qanaqa edi? Bu yerda programmist degan so'zni ham ko'pchilik tushunmasdi. Programmist degan narsani faqat shu sohadagi uzoq odamlar tushunardi. Hozir juda ko'pchilik tushunadi va bu yerdagi bu sohada ishlaydiganlar ko'proq ruslar edi. Rus zabonlar edi. O'zbeklarni deyarli ko'rmasdik bu yo'nalishda. Va bu yerda ishga kirish ham, ish hajmi ham ko'p emas edi va shu tabiiyki ishga kirish ham unchalik qiyin emas edi. Masalan, universitetda C++ ni, Pascal ni, PHP ni shunchaki, ya'ni core qismi deymiz, asosiy qismlarni bilish yetarli edi ishga joylashish uchun. Ya'ni o'zida fundamental bilimlari bor bolalar dasturlash tilini bilan birgalikda ishlab keta olardi. Mana biz ham ishga kirgan paytimizda men PHP ni bilardim, C# .NET ni bilardim. Borayotgan joyimda Java bo'yicha talab bor edi. Men bu narsalarni bilaman degan narsa qo'yilgan, kichikroq bir
task berilgan, o'sha taskni bajarganman, ishga qabul qilishgan. Bu demak 2012-yilgacha bo'lgan bir tendensiya. Bu va oshib o'zgarib bordi va bu ikkinchi oraliqda men 2012-dan bir 2017-yilgacha bo'lgan oraliq deyman. Texnologiyalar ham rivojlanyapti. Ko'plab ish beruvchilar endi faqatgina dasturlash tili emasdi, o'sha dasturlash tiliga qo'shimcha ravishda frameworklarni ham talab qila boshlashdi. Ya'ni agar demak C# bo'ladigan bo'lsa o'sha .NET ni o'zini webga mo'ljallangan frameworklari bo'ladi yoki Java bo'ladigan bo'lsa Spring yoki Wicked degan frameworklari bor yoki PHP bo'ladigan bo'lsa Yiki, Laravel degan bir frameworklari bor. O'sha frameworklarni ham bilish talab qila boshlashdi. Ya'ni har yil oshgan sari dasturchilarga beradigan ishlar ham soni ko'paya boshlardi va dasturchilarga qilinadigan talab ham oshib bordi. Va keyingi yillar oralig'ini men o'sha 2017-dan bir 21-yilgacha bo'lgan, hozirgacha bo'lgan oraliqda aytadigan bo'lsak, dasturlash tilini bilishingiz kerak. Frameworkni bilishingiz kerak, boyagi sanab o'tgan narsam bilan. Endi frameworkni biladigan dasturlash tilini bilsangiz ham ishga qabul qilmayapti. Qo'lingizda nima ish keladi? Portfolioing bormi yoki qanaqadir experiencing bormi degan bir haqqoniy ma'nodagi talab qo'yilyapti. Ya'ni bir xil payt shunaqa davr bo'ldiki, juniorlarga hali bunga ham qaytamiz, juniorlarni rosa stressga tushadigan vaziyat bo'ldi. Juniorlarni hech kim olmaydi, middle hammaga kerak. Deylik, hozir ham shunaqa. Ya'ni juniorlar strong junior bo'lmasa ishga kirish qiyin, lekin middlelar hammaga kerak. Middlelar bozorda shunaqa talash bo'lyapti. Lekin hozir bu haqida ham qaytamiz. Juniordan middlega o'tish uchun oraliqda nimalar qilish kerak? Bu haqida ham hali to'xtaymiz. Xo'p, endi shu yergacha yetib keldik. Demak, hozirgi talab demak, dasturlash tilini bilish kerak, framework bilish kerak, o'sha ma'lum bir yo'nalishda i plus experience bo'lish kerak ekan. Mana bir yilda shu narsalarga ega bo'lsak, bizni ish topish imkoniyatimiz yuqoriroq bo'lar ekan. Mana endi mana shu narsalarni uddalashga endi bizada nimalar qilishimiz kerak degan savol tug'iladi. Va biza hozirgi kun bilan yashaydigan bo'lsak, hozir o'qiyotgan bo'lsak, bir yildan keyin mutaxassis bo'ladigan bo'lsak, 2022-yilda bu talab bo'lmasa, nima qilamiz degan savol tug'iladi. Endi men bunga ham bir qisqacha ana estimatelarim bor, ya'ni men prognoz qilyapman, nimalar kerak bo'ladi 2022-yilda PDPni bitirganingiz bilan zo'r mutaxassis bo'lib bemalol $300 plus startiga oylik topishingiz uchun nimalar kerak degan bir savolga yechim topishga harakat qildim. Mandagi ma'lumotlar asosida va IT Park bilan ham gaplashyapman. O'zbekistonga o'sha IPAM darajasidagi katta o'yinchilar kiryapti. Va bu bizani juda ham quvontiradigan holat va sizlarni ham quvontiradigan holat. Chunki ular o'zlari bilan katta bozor olib kiradi, katta maktab olib kiradi. Ular berayotgan narsani men ochiq aytaman, hozirgi holatimizda biz bera olmaymiz. Chunki ularda eng katta tomoni project management bo'yicha bir yaxshigina bir maktab shakllangan. Biz hozir faqat programming haqida gaplashgan bo'lsak, ularda bir proyektlarni boshqarish bo'yicha zo'r maktab hosil qilingan. O'sha maktabni ko'rish kerak, kerak bo'lsa tekinga bo'lsa ham ishlab bo'lsa ham. Lekin u sizlar tekinga olmaydi, birinchi filtrlarni ko'rish kerak. Endi men ularda ishlash uchun shu qatorda o'yinchilar nima talab qiladi degan savolga qo'yaman. Birinchi talab ming zo'r mutaxassis bo'lsangiz ham, ming zo'r matematikadan bilimlaringiz bo'ladigan bo'lsa ham, birinchi filtr nimadir? Ingliz tili. Ingliz tili siz buni sizni ko'rib ham chiqmaydi. Ya'ni kamida communication levelda, ya'ni suhbatlasha oladigan darajadagi ingliz tili zarur. Ya'ni bu degani ingliz tilida o'sha IELTS darajasini aytadigan bo'lsak, 5.5 plus IELTS kerak bo'ladi. Va katta o'yinchilarga sizni portfolioingiz yoki experiencingizdan ham muhim jihatlari bor. Nimalar deb o'ylaysizlar? Shu undan ham muhimroq jihat. Mana o'zimizda lokal bozorda hali bu haqida to'xtalamiz. Sizni o'sha experiencingizga qaraydi, sizni o'sha fundamental bilimingizga qaraydi, lekin katta o'yinchilar bunga qaramaydi. Katta o'yinchilar, ya'ni katta o'yinchi deganim katta kompaniyalarga sizda algoritm va data structure bilimlaringizni ko'proq muhimlarga. Men
Kimdi? Mən software engineer deyip soplayma. OOP'ni biladigan, Object Oriented Programming'ni biladigan ve algoritm data structure'ni biladigan mutaxassislarni mən software engineer deyip soplayma. Onu bilmese, mən dasturchi o'rnida ko'rmayman. Bu sal qo'poroq gap bo'lishi mumkin, lekin ko'rmayman. Agar shu narsalarni bilmasa. Shuning uchun sizlarga 2022-yilda ishga kirmoqchimisizlar, hozirdan algoritm data structure, ya'ni etap-etap o'rgansangiz bo'ladi. Algoritm data structure i plus ingliz tili bilimlari juda shart. Chunki ertaga yaxshi o'yinchilar kelyapti, zo'r offerlar beryapti, zo'r takliflar beryapti. Sizlar salohiyatlaring boshqa topshirayotgan bolalardan ancha tepa bo'lishi mumkin, lekin til filtr sabab qolib ketishlaring mumkin. Shuning uchun hozirdan gazini bosish kerak. Qo'poroq aytganda gazini bosish kerak. Xo'p, endi yana savol tug'iladi. Siz qaysi bozor uchun ishlamoqchisiz? Shunga qarab ham turib tayyorgarlik ko'rish kerak. Ya'ni qaysi bozor uchun deganda, men qo'shnoq ichidagi bozor, endi market misol aytayapman. Qaysi bozorda, ya'ni bu yerdan Oloy bozori yoki Chorsu bozor haqida gap ketmayapti. Qaysi demak market sizga qiziq? Birinchi market hammamiz o'zbekchani biladigan, ya'ni o'zbek zabon bo'lganimiz uchun birinchi bizani bozorimiz o'zbek zabon market. Bu market juda men hozir endi sifralar bilan ayta olmayman, juda kichkina. Hozir mana o'sha IT parkda bir 400 dan ortiq kompaniyalar bo'ladigan bo'lsa, registratsiyadan o'tgan, ularni rezidenti bo'lgan. Ana 30 dan ortiq programmistlari bor deb turib filtr qiladigan bo'lsangiz, juda ham menimcha 50 taga ham bormasa kerak. 50 taga ham bormasa kerak o'shunaqa holatda. Shuning uchun men xohlardim, o'zbek zabon bozor juda ham kichkina va boshingiz patologga tez tegib qoladi. Texnologik jihatdan ham, demak, juda yangi deya olmayman. Texnologik jihatdan. Endi o'zbek zabon deganda qaysi bozorlarni nazarda tutyapman? Endi aniq-aniq aytaman. O'zbek tilida yuritadigan IT kompaniyalar, startup kompaniyalar bo'lishi mumkin. Ya'ni ularda asosiy communication tili bo'lgan, o'zbek tili bo'lgan joylar. Ikkinchisi bizani asosiy qaysidir ma'noda mijozlarimiz, ya'ni sizlar bizani bitirganlarni juda ham ko'pi shu yerda ishlashyapti, banklar. Hozir banklarda ham fintech proyektlar bo'ladigan bo'yicha juda ham katta bir konkurensiya ketyapti. Men bilayotgan bo'lsam kerak, hammani как dempingga boryapti. Bu ham foizini tushiradi, u ham foizini tushiradi va hammasi o'zini bir ilovalarini zo'r holatga olib kelish harakat qilyapti va bu holat olib kelish uchun sizlarga o'xshagan mutaxassislarga talab bor. Bir so'z bilan aytganda, hozir avval bozorda zo'r mutaxassis, zo'r anaqa bo'lish uchun qanaqadir moliyaviy yoki boshqa tomondan bir vlast kuchlarga ega bo'ladigan bo'lsa, endi ana aplar bo'lmasa, ular bir tinga olmayapti. Shuning uchun vlast bo'lsa ham bu tomonni, ya'ni technical tomonini zo'r to'g'irlab qo'yish kerak. Mana hozir men o'yin ketyaptiki, men Davr bankda har doim men vakansiya ko'raman Java specialistlarga. Men Anor bank juda ham katta vakansiya qildi, ular ham o'zlarini bir digital bank deb pozitsiya qilyapti. Mana bizani ertaga mana yigitlarimiz gaplashyapti, TBC ham kiryapti, ular ham programmist izlashyapti. Xalq bankida nechta programmist o'zimizdagi bolalar bitirib ishlashyapti. Bunaqa sonlarni ko'p etsa bo'ladi. Va vazirliklar. Vazirliklardan ham mana men o'zim ham ko'p vazirliklarda, ya'ni bu tadbirkorlik faoliyatini boshlashdan oldin vazirlikda ishlaganman. Vazirliklarda ham interaktiv uslugalar bor, ya'ni interaktiv xizmatlar, asosan bu soliqda, statistika qo'mitasida yoki bo'lmasa boshqa tashkilotlarda ham vazirliklar tashkilotlarida programmistlarga yaxshigina oyliklar bor. Ya'ni u oddiy ishchilari 3 so'm oladigan bo'lsa, programmistlarga 10 so'm beryapti. Oddiy, bu real holatda ko'rgan narsani aytaman. Chunki bunaqa mutaxassislarni topisha olmayapti, tashqaridan olib ketib qoladi. Yana bitta yomon tomoni borki, mana vazirliklarga, banklarga kiradigan bo'lsangiz, ko'pchilik bolalarimiz mana topshirganlar ham biladi. Ularni kamida 3 yillik shartnoma bilan olyapti. To'g'rimi, Hamzabek? Mana ko'pchilik aytayapti, 3 yil ishlab bermasang ishga olmayman deyapti. Ular qo'rqishadi. Ketib qolmasin deb qo'rqishadi. Boshqa tashkilotlar bo'lsa, mayli hech qanaqa anaqa qo'ymayapti. Nima deydi? Vaqtga chegara qo'ymayapti. Shuning uchun bu o'zbek zabon bozor
agar ingliz tilini bilmasangiz, boshlash uchun yaxshi. Boshqalardan ko'ra yaxshiroq ham oylik kerak bo'lsa taklif qiladi. Bu bozorni ham deyam kimdir ishlash kerak. Bu bozorni ham kimdir rivojlantirish kerak. Men aytmoqchimanki, bu bozorda ishlamanglar deb men tatbiq nima deydi, aytmayapman. Faqatgina bu bozor kichikroqligini, tezroq ana boshingiz patologga yetib qolishini, ana ertaga o'zingizni qilayotgan ishingiz bilan olayotgan oyligingiz ikkalasining tafovuti ko'p oshib ketishini men aytmoqchiman, xolos. Xullas, Chorsu haqida shu fikrlar. Xo'p, keyingi bozor. Men rusiy zabon, men MDH, SNG davlatlaridagi bozor. Bu yerda o'sha ruskiyazichni auditoriya, ruskiyazichni bo'lgan kompaniyalar. Qozog'iston ham bizdan anchalab oldiga o'tib ketgan aytiydi. Qozog'istonda kompaniyalar bor, milliardlab dollarga chiqayotgan kompaniyalar, IPO'ga chiqadigan kompaniyalar. IPO nimaligini bilasizlarmi? Kim IPO'ni biladiganlar qo'l ko'taringlar, bir kishi. IPO bu odatda demak kompaniyani kapitallari 1 milliard dollarga yaqinlashganda va undan yuqori bo'lganda ham qiladi. O'zlarini aksiyalarini ochiqqa chiqaradi. Ya'ni initial public offering degan tushuncha. Bu ya'ni birinchidan o'sha kompaniyani egalari siz, men istagan odam bo'lishi mumkin. O'sha kompaniyaga pul tikasiz. Men Tesla haqida eshitgansizlar. Teslani mashinaga 60 ming olsangiz, mashinaga ega bo'lasiz, 60 minglik aksiya olsangiz, ertaga 600 ming bo'lishi mumkin. Misol uchun aytaman. Xuddi shunaqa kompaniyalar bir nechta bor anaqada Qozog'istonda. Bizda birorta ham yo'q va bunga yaqinlashayotganlarni ham ko'rmayapman. Daha yaqinlashayotganlarni. Mana oddiy bitta bir zo'r success story PMI. PMI ham bor yo'g'i umumiy ma'noda 11 millionga yaqin baholandi. 11 million dollarga yaqin baholandi. Uni keshag'ot qilib 5,5 millionni asnavatel oldida chiqib ketdi. Mashinaqa yo'llar kerak. Endi shu yerda yana bitta pauza qilaman. PDP'ni missiyasi nima degan savol tug'iladi shu yerdan IPO haqida to'xtalganimga. Bizani missiyamiz, bizani eng oldiga qo'ygan bir xohishimiz, maqsadimiz shundan iboratki, shu bizani yoshlarimiz orasida ham, yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, bir ummatni ichida xalqaro darajadagi mutaxassislarni tarbiyalash. Mana shu narsa juda ham katta kollektivda bo'lsa, men o'zimdagi bir bu yerdagi vazifani bajardim deb bilaman. Bu birinchi missiya bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi missiya shu yoshlar orqali, shunga o'xshagan yoshlar orqali bizani ham yo'limiz o'sha katta gigant kompaniyalar yo'liga, kamida o'sha IPO'ga chiqadigan proyektlarda startaplarni qilish. Bu agar shu narsani men yaqin jamoamiz bilan birgalikda yaqin 5-10 yillikda planimizda bor, uday olsak, biz demak 5-10 yillikdagi missiyamizni bajargan bo'lamiz. Va bu narsani sizga o'xshagan yoshlar bilan birga qila olamiz. Men tadbirlar uyushtirib gaplashyapman. Shunaqa yoshlar oralaringda juda ham ko'p. Men kecha xalqaro olimpiadalarda qatnashgan, matematikadan, fizikadan, IELTS'lar 7,5 plus bo'lgan bolalar bor. O'sha bolalarga yaxshigina bir environment, yaxshigina bir sharoit qilib berilsa, bemalol ko'tara olinadi deb o'ylayman. Faqat ularga tezroq, ko'proq xalqaro maktabni ko'proq ko'rish kerak yoki o'sha xalqaro maktabni ko'rgan bolalar bilan birgalikda ishlash kerak deb bilaman. Demak, bu bozor haqida gaplashadigan bo'lsak, Rossiya, Qozog'iston yoki O'zbekistondagi o'sha rusiy zabon kompaniyalarda ishlash mumkin. Bu ham bitta bozor, Moskva bozori. Xo'p, keyingisi xullas ana qaysidir bir kinoda aytadiku, bu tog'larda bir nomi chiqmas, suyunchidami, bu tog'larda nomi chiqmasdan o'lib ketishni xohlamayman deydiku. I yana bu yerga qo'shimcha ravishda internetda bitta bir bannerchi ko'rib qoldim, banner bitta anaqaga stalbaga qog'oz yopishtirib ketibdi. Yozib qo'yibdiki, agar bu davlatda qolishni istamasa, ingliz tilini o'rgan debdi. Ana motivatsiyani bir 99 levelida. Ya'ni aytmoqchimanki, agar sizlar bu tog'lardan nomlaring chiqmasdan o'tib ketishni xohlamasalaring, ingliz tilini o'rganinglar. Ya'ni bu bilan sizlar ingliz tilini bilan sizlarda hech qanaqa to'siq bo'lmaydi. Hech qanaqa to'siq bo'lmaydiki, butun global bozorda ishlash imkoniyati bo'ladi.
nafaqat O'zbekistonda turib, balki chet elda, chet el kompaniyalarda ishlab, yaxshi bir karyerani, muvaffaqiyatli bir karyerani boshlash mumkin bo'ladi. Xo'p, endi hozir aytayotgan narsalarni nimalar orqali, qaysi texnologiyalar orqali, nimalarga talab bor degan savol tug'iladi. Mana kecha o'tgan hafta IPAM O'zbekistonda o'sha Toshkentdagi rahbarlar kelishdi va ular menga spiska berishdiki, bizaga qanaqa mutaxassislar kerak deyapti. Bizaga zo'r Java mutaxassislar kerak. Zo'r .NET mutaxassislar kerak. Zo'r JS, ya'ni Node.js developerlar kerak. Va shu bilan birgalikda biza Xitoydan olyapmiz deyapti, QA'di. Ya'ni testerlarni ham anaqadan olyapmiz. Yoki zo'r DevOpsilar kerak. Zo'r UXchilar kerak degan bir yaxshi bir nima deydi, takliflarni beryapti. Demak, biza hozirgi holatda mana bu yo'nalishlarda, demak, mutaxassis tarbiyalaymiz. Demak, o'sha frontend bo'yicha React.js, Java backend, Python va backend i Node.js, Android i Flutter i plus iOS bor edi onlayn ravishda. Offline-ga talab bo'lsa, uni ham qo'shishimiz mumkin bo'ladi. I PDP'dan faqat PDP, demak, IT'ni biza ana uski sohasiga kirdik. Uski bo'lganda ham biza hech qachon biz hozirgi holatimizda bir yaqin 2-3 yil ichida biz maqsad qilmayapmiz hech qanaqa marketing bilan marketing kurslarini qo'shishdi, ya'ni SMM, ya'ni shunga. Ya biz hech qanaqa plan qilmayapmiz, grafik dizayn kurslarini qo'shishdi. Bizani asosiy maqsadimiz enterprise bo'ladimi, startup bo'ladimi? Startup platformalar, enterprise platformalarini ko'tara oladigan mutaxassislardan iborat jamoada ishlay oladigan bir mutaxassislarni tarbiyalash. Bu degani, ya'ni biz hech qachon CMS-chilarni tayyorlamaymiz. CMS nimaligini bilsalar kerak. Ya'ni o'sha tayyor shablonlardan o'zgartirib, masalan, WordPress, Drupal, yana qaysilar bor edi? Joomla, shunga o'xshagan CMS-lar. Ular o'rgatmaymiz. Biz demak, startup yoki enterprise, ya'ni o'sha o'zbekchasiga o'sha ya'ni xususiy sektorni demak boshqaradigan ERP sistemalari, CRM sistemalari yoki HRM sistemalarini qura oladigan mutaxassislarni tayyorlaydigan tizim qilmoqchimiz. Va biza sentyabr oyida project management, DevOpslar, software testinglar va UI UX dizaynlarni tayyorlashni ham qo'shmoqchimiz. Xo'p, endi mana shu biza nima qaysi yo'nalishlarda mutaxassis bo'lish mumkin va bir yilda bunga erishish mumkinligini haqida aytyapmiz. Endi bu yo'lda bosib o'tish uchun bir aniq manda bir xulosa bor. Bu xulosani manda ko'p yillardan beri shakllangan tajriba asosida shakllangan bu xulosa. Buni aytaman. Sizlar kelishlaringdan, sizlar yig'ishdan ham asosiy maqsad, ya'ni sizlarni bir kutuvlaringda, ruschada aytadigan bo'lsa, ajdaniyalaringni to'g'irlash. Kim bir yilda mutaxassis bo'la oladi? Birinchini aytaman. Birinchi bo'lib fundamental bilimlari yetarli bo'lgan, demak, yoshlar. Fundamental bilimlar yetarli degani qanaqa? Bizani davrimizda umumiy balli 226 ball bo'lardi universitetga topshirgan paytimizda. O'sha 226 degan bo'lsak, 160 plusdan topa oladigan mutaxassislar, ya'ni 36-talik testdan 27-28 plus yecha oladigan. Mana sizga aniq aytayapman. O'shandan ko'proq yecha oladigan. Va plus kamida pre-intermediate levelda darajadagi ingliz tili bilimi borlar. Va uchinchisi esa haqiqiy ma'noda shu sohada men bir yil davomida mutaxassis bo'laman deb o'zini ustida ishlay oladigan, qunt bilan ishlay oladigan yoshlarni, mana shu uchta narsani aytayapman. Shu uchalasi bo'lsa, bir yilda mutaxassis bo'lish imkoniyati bor. Agar bulardan birortasi bo'lmasa ham, men endi aytaman, qiyin bo'ladi. Oson bo'lmaydi. Shuning uchun bu narsa men sizlarni yashirmayman. Shu narsa bo'lmasa qiyin, uddalash qiyin bu narsani. Endi shu narsalar ham bo'lsa ham, sizni tanlagan yo'lingiz xato bo'lishi mumkin. Ya'ni men bir vaqt o'zida 4 ta dasturlash tilini o'rganaman, uni ham o'rganaman, buni ham o'rganaman deb o'zingizga o'zingiz bir ko'p narsaga chalg'ib qolishingiz mumkin.
Bir yılda mütehassis bo'lmoqchimisiz, birinchi narsa full stack degan narsani boshlab miyalaringizdan chiqarib tashlaydi. Hozir yoshlar kelyapti-da, men front end ham o'rganaman, Android ham o'rganaman, back end ham o'rganaman, Python ham, Java ham, JavaScript ham hammasini o'rganaman. Yoshlar, to'g'rimi to'g'rimi? Bora shunaqa oralang, to'g'rimi? Hammasi eslaringizdan chiqarib olinglar, bitta aniq maqsad qo'yinglar. Maqsadni ham kichikroq ko'rinishda. Men to'chna back end mutaxassis bo'laman. Yoki men to'chna front end developer bo'laman. Front end ham aynan React'ga ixtisoslashgan mutaxassis bo'laman. Degan bir aniq, demak, o'zlaringa roadmap belgilab olinglar. Bu juda ham muhim, men shuning uchun urg'u berib aytayapman. Bir nechta dasturlash tillarini tanlab, hech qaysida mutaxassis bo'lmagandan ko'ra bittasini tanlab, tezroq mutaxassis bo'lib, tezroq cho'ntakka pul kirsa, keyin parallel u narsani bir birinchidan ikkinchiga sakrash muammo emas. Men bu narsani mana o'zlaringa belgilab olinglar, full stack degan narsa yo'q. Bizani kurslarimizdan ham yangi yo'nalishda birorta full stack kurs qolmadi. Hammasi yo backend, yo frontend, yoki Android, yoki iOS, yoki Flutter. Men anaqa akademik departamentimiz yig'ilgan paytda shu narsani ancha brainstormlarda bu xulosaga kelindi. Ya'ni biz kurslar qilayotganimizda hozir bitta joylarda o'quv kurslarida ko'rib qolyapman. Python o'rgatadi, C o'rgatadi, yana nimadir o'rgatadi deb oxirida hamma narsani oz-ozdan biladigan mutaxassis. Biz bu xatoni qilganmiz. Men xatolarni ham aytib ketishim kerak. Bu xatoni qilganmiz. Mana biz full stack mutaxassis tayyorlaymiz deb, hozir full stack tayyorlash bo'lsa 3 yil kerak. 3 yil vaqt kerak. Yo kamida 1.5-2 yil kerak agar o'sha vijimat qiladigan holat bo'lsa ham. Shuning uchun full stack admin. Ana Misha admin dedi-ku. O'shunaqa. Xo'p, keyin bu yerda environment juda muhim. Juda muhim. Ya'ni muhit juda ham kerak. Chunki bitta ot o'zi xohlagancha chopadi. Ko'p otlar bo'lsa, bir-biriga qiziqib chopib qo'yadi. Aytmoqchi bo'lganim, shu jamoangizni a'zolarining ichida bir yaxshi ma'noda competition bo'lsin. Yaxshi ma'noda bir musobaqalashish bo'lsin. I hozir front anaqada foundationda o'qiyotganlar bor-a, ko'pchiligi hamchi. Foundationda hozir sizni ana qo'poroq so'z aytaman, ana o'zlashtirish qiyin bo'lgan uzr, shunaqa so'z aytmagan yaxshi, YouTube'ga ketadi. Shunaqa bolalar bor, u bolalar yo'q o'tmaydi asosiy kurslarga. Mana men va'da beraman. Agar o'tsa, Allohga siz mana bunaqa va'da beruvdingiz, asosiy kursda mana bunaqa bolalar yuribdi desangiz, menga keling. Men ana Arshelkanga ham bir aniq zadacha qo'ydimki, asosiy kurslarga, asosiy yo'nalishda kurslarga ertaga mutaxassis bo'lmaydigan bolalar o'tmasin degan bir zadacha qo'yganman. Ya'ni maqsad bunga erisha olamizmi yo'qmi bilmayman, lekin shunaqa maqsad qo'yilyapti. Oxirida 85% success rate bo'lsin. Bu degani nima degani? 85% bitirganlar mutaxassis bo'lsin, ishga kirsin, ishini boshlasin, ertaga bizadan davolim bo'lib ketsin degan bir aniq maqsad qo'yilyapti. Shuning uchun oralaringizda, xudo xolasi, asosiy kursga o'tganlaringizda bunaqa yana bir-birlaringizdan qolishmaydigan darajadagi bolalar yetarli bo'ladi. Hozir ham menimcha sizlar guruhlarga kirdimi? Sizlar guruhlarga kirdim. Bularning guruhasida zo'r bolalar yig'ilgan ekan. Matematika, fizika, anaqalar, olimpiadalarga qatnashgan bolalar bor, ingliz tilisi bor bolalar bor. Lekin foundationni ko'plarini ko'ryapman. Ochiq masala shu yerda ham aytaman, bir 40-50% atrofida menimcha asosiy guruhga o'tsa kerak. Chunki mani anaqalarim, nima deydi, ajdaniyalarim boshqacharoq talabalarda. Az bu haqida ham yana oxirrog'ida ko'proq to'xtalamiz. Xo'p, dasturlashni o'rganish qachon qiyinchilik boshlanadi? Unda qanaqa stresslar bor? Dasturlashni boshlaganingizdan boshlab to o'sha bu sohadan chiqib ketmaganingizcha har doim qiyinchilik bo'ladi. Shu narsaga tayyor bo'lish kerak. Real holat, ochiq masala. Qanaqa stresslar bo'ladi? Menga Alisher aka bitta stresslarni bir 5 tami sonini aytib berdilar. Rostdan ham haqiqat. Masalan, full stack yo'nalishlarimiz o'qiyotgan talabalarda shunaqa stresslar bo'ladi. Hozir stresslarni birin-ketin sanayman. Birinchi o'rgatayotganimizdan HTML, CSS o'rganadi. Zo'r o'rgandim, mendan zo'r programmist chiqar ekan deydi. Keyin JavaScript keladi.
ko'radi dedi. Bu dasturlashtirish vaqti qiyin ekan-ku dedi. JavaScriptdan ham nimadirlar o'rganadi, nimadirlar qiladi dedi. Keyingi stress boshlanadi. Keyingi stress Java o'rganayotgan paytda Java code, React keladi. React ko'radi, ana state nima, komponent nima, yana muammolar keladi. Yana bitta stress. Keyin Java code keladi. Java code ko'rib, haqiqiy dasturlashga kirib qolganini his qiladi dedi. Vaqti qiyin ekan-ku dedi. Bu yerda yana stress boshlanadi. Keyin Java OOP bilan collection'da kelganda dumalab tushadi. Yo, rostdan xo'sh shunaqa bo'ladi. Dumalab tushadi. Vaqti qiyin ekan dasturlashtirish. Mana kimas ekan dedi. Keyin buni ham bir amallab qiynalib o'tadi dedi. Keyin database keladi. Database o'yda bir norma o'ta, Spring'ga keladi, yana qulab tushadi. Buni ham bir amallab o'rganadi. Endi stressni kattasi kutib turibdi. Mana Hamza Beklar shu yo'ldan o'tishgan. Ko'pchilik mana ishga kirganlar o'tgan. Ishga kiradi, bir joyga apply qilib ko'radi. Bo'lmayapsan, sen kim o'rgatsanga deydi. Bir xillar shunaqa ham deyoradi deydi. Yana boshqa joyga topshiradi. Ruhiyat tushadi, tushadi dedi. Oxiri yig'lab kelib meni yonimga keladi. Odamlarga ish topa olmayapman, unday qila olmayapman, yordam bering yoki o'zingiz olib qoling degan holatlar juda ham ko'p bo'ldi. Mana shu stress, mana dasturlashni mana o'rganish qiyin bo'lyapti-ku, lekin shu juniordan middlega orasida sakrab olsangiz, bu yog'i barat sizga. Eng qiyin bosqich shu juniordan middlega orasiga sakraydigan bosqich. Lekin juniordan middlega sakrashingiz uchun bu yoqdagi istoriya ham zo'r bo'lishi kerak, ya'ni o'sha 1 yil davomida o'qiganingiz. Shuning uchun mana boya boshida ham mitingni boshida ham aytdim-ku, hozirgi holatda ham ko'pchilik junior mutaxassislarni bepsand, lekin middlelarni hamma hunting qilishni o'rganadi. Mana bizani kompaniyada ham juda ko'pchilik hunting qilib olib ketib qoldi, men ham keyin boshqa yerlardan hunting qilib olib kelyapman. Rostdan bozor shunaqa katta anaqa bo'lib ketdi, o'yin bo'lib ketdi. Menga o'zlari bolalarni o'zlari tashlayapti. Odamlarga nima qilay, menda offer beryapti. Men berayotgan offerdan 2x, 3x beryapti. Nima deysiz? Yo'q demaysiz-ku, to'g'rimi? Men ham tashqaridan ular berayotganda 2x qilib olib kelyapman-da. Yo, rostdan shu endi bu bozor aslida bu menimcha rivojlangan bozor sharoitida bu normal holat deb bilaman bu narsani. Shuning uchun shunaqa larni shunaqa bir nima deydi radarga tushib qolish tushishlaringa gacha harakat qilish kerak. Shu radarga tushib olsalaring yo'g'i tortib ketadi. I ana radar ma'nosida aytganimda men mana oxirgi bootcamp talabalarimizda ko'pchiligi IPAMga o'sha laboratoriyasiga kirishdi va ularga men odamlarga menga mana bu yerdan mamdaqa taklif bo'lyapti, sirasi 500-600 menga to'layman deyapti. IPAM bo'lsa, boshlanishida ozroq to'layman, 3 oydan keyin offer beraman deyapti. Nima qaror qabul qiling deb bir nechtasi keldi menga. Men aytaman ularga, hozir 3 oyda topsang 1.5 ming, 2 ming senga anaqa berar, oylik berar. Lekin sen katta rekruterlarni anaqasidan radarga tushmaysan bu yo'q. O'zbekiston bozorini tashqari rekruterlar qarab ham o'tirmaydi. Qachonki siz o'sha LinkedIn'da o'sha IPAM'da ishlayman desangiz, IPAM'ni ko'rsa bo'ldi, sizga kelaveradi anaqalar messejlar, emailingiz to'lib ketadi shunaqalar. Shuning uchun birinchi bosadigan yo'lingiz agar imkoniyat bo'lsa, o'sha katta kompaniyalardan boshlashingiz kerak. Agar mana fan kompaniyalar bor, o'sha Amazon, Facebook yoki Netflix yoki shunga o'xshagan kompaniyalarga sakrash uchun O'zbekistonda turib bitta trampolin tepaga sakraysiz, bir xalqaro Yevropa kompaniyasiga, keyin undan keyin Google, Facebookga sakraysiz. I men Googleda, Facebookda ishlaydigan bolalar bilan gaplashganimizda o'zbekistonlik bolalar bilan ular zo'r narsa aytdi, rekruterlar. Ularda bitta qoida bor ekan, oltin qoida. Hech qachon siz Google, Facebookga apply qilsangiz, siz olmas ekan. Ya'ni topshirsangiz, как будто ularga qiziqish bildirsangiz, olmas ekan. Agar sizni qidirishsa, o'tish imkoniyati balandroq ekan. Ya'ni qoida shunaqa ekanki, sen bizni qidirma, men sizni topib olaman degan qoida ekan ularda. Shuning uchun o'sha kompaniyalarga kirish, ya'ni bitta trampolinni olib tashlash uchun anaqa qilish kerak, kattaroq kompaniyaga kirish kerak. Va o'sha bolalarni men bitta insiderski narsa aytaman. O'sha bolalar bilasizmi qancha oladi? Yillik 250-300 ming dollar oylik olishadi. O'zbek bo'ldi. Real ko'rganman, gaplashganman, 250-300 ming dollar oylik oladi.
Bizim kampanyamız mahal unca qavallik topkan yok. Misal için. Oddi. Ha? Bir 6 yıl atrofida. 6 yil yetimdan past bo'ldi. Ha, endi o'zaga kompaniyalarda, oddiy kompaniyalarda ishlagan, startup kompaniyalarda ishlagan, keyin bitta tepaga o'sha fan kompaniyalarga kirishdi. Keyin fan kompaniyalarga kirsangiz, ana sakrab yuraverasiz Google dan, Amazonga, Amazondan Facebookga, qaysi biring ko'proq bersang, o'sha yerdan ishlayman deysiz-da. Rostdan shunaqa, ko'pchilik bolalar ko'rayotgan bo'lsangiz, Amazonda bir qarasangiz, congratulations, anaqaga o'tiradi, nima deydi? Google o'tib yurish. Şu o'zbek bolalar sizlarga o'xshagan, ko'rsanglar, mana matematika, fizika biladigan bolalar bor. Bizsa sizlarchalik biladi o'sha bolalar. Lekin yaxshi yo'lni bosib o'tgan. Shuning uchun ana yo'l ham juda ham muhim. Xo'p, va stresslar haqida aytdim. Yana qanaqa stresslar bor shu jarayonda. Lekin bitta narsani o'xlardim. Ana tez taslim bo'lib qolmang agar rostdan ham, chindan ham mutaxassis bo'lmoqchi bo'lsangiz. Chunki hayot har doim katta-katta masalalarni oldimizga qo'yadi. Masalan, hozirgi o'layotgan, men yana bitta narsani aytib ketishim kerak, shu suhbatimni o'zi boshda aytishim kerak edi. Hozirgi aytayotgan narsalarim bugun uchun va hozirgi zamon uchun to'g'ri. Yani ertaga bir 6 oydan o'tgandan keyin oldinga ham qanday deganingizni esa, ha deganman, 6 oy oldini deyman. Chunki juda ham anaqa rivojlanish juda ham tez. Tez taslim bo'lib qolaydi. Ya'ni inson mana shu sohaga kirgandan keyin qancha vaqt harakat qilish kerak shu soha, maniki yoki manikimasligini bilish uchun. Zo'r, juda ham zo'r savol, javohir. Xo'p. Bitta bu sohada emas, hamma sohada ham o'sha qunt bilan, mas'uliyat bilan bir sabr degan so'z bor-ku. Sabr degan so'zni ham ma'nosini har xil tushunadi-da. Sabr desa kimdir bir joyda pisib qorong'ixonada jim o'tirish haqida tushunadi, kimdir sabr desa, o'sha mashaqqatga tayyor bo'lib harakat qilishni tushunadi. Men aynan IT sohada, boshqa sohalarda ham bir natija shu soha manikimi, maniki emasmikan degan savolga javob topish uchun minimum 6 oy sabr qilish kerak deyman. Agar 6 oydan keyin abitdan keyin ishlamagan kalla ishlab ketmasa, ishlamaydi keyin. Ana shunaqa deyshadiki, ana abitdan ana hamma asrojnikani taniydi. Bizada ishlaydigan. O'sha inson mana bitta success story edi. 28 yoshida programmingni boshlaganlar. Va boshlanish u bilan bitta yana sherigi bordi. O'sha bolani ham yaqinda o'sha PDP alumniydan olib chiqamiz. U yigit asrojdan anaqadan kelgan. Psixologiya yo'nalishidan kelgan. Psixologdan programmist bo'ldi. Zo'r programmist bo'ldi. Holti ekmada team leader. Yana bitta yigit bor, ana maktab o'qimagan, maktabga bormagan, 2 sinfgacha borgan maktabga. Anaqa faqat anaqa tarbiya olgan, ana islomiy tarbiya, Qur'on yodlagan, o'qish yozishni o'sha orqali o'rgangan. O'sha bola kelgan paytda kompyuterda harf tersa manday terar, manday terar, manday harf terar. O'sha bola kelgan paytda HTML CSS qilib olmayman degan. U anaqa olmayman, sen o'qitmayman degan. Oldi aka, unday qiling, bunday qiling. Oldi. Hozir o'sha bola bir payment system bo'lgan anaqa Misrdagi kompaniyada ishlayapti. Zo'r pozitsiyada ishlayapti. O'sha bola. Lekin ularni ham kelgan paytda bizaga bootcampga to'lov qilgan, ana cho'ntagidagi bor pulini olib to'lov qilishgan. Ana orqaga umuman anaqa yo'q. Hol qaytish yo'q. Pulni qaytara olaman desa, kontraktda pul qaytara oladigan joyi yo'q. Keyin majburlikda o'qishgan. O'zlari ham aytib beradilar, men database kelgancha hech narsani tushunmaganman. Keyin ochilib ketib qolgan. Bu bitta success case bo'ladigan bo'lsa, men aytganman ko'p intervyularda. Men o'zimda ham bitta success shunaqa holat bo'lgan. Men 9-10 sinfgacha matematikadan fan olimpiadalarda qatnashadigan, bemalol fizik matematikadan fizikadan 32-33 ta, matematikadan 35-36 ta degan holatda edim. Keyin 3-chi yilda o'sha 11-chi sinfda bir ball ko'proq olish uchun ona tili tayyorgarlik ko'rdim. Ona tilini ochib o'qiyapman, balo ham miyamga kirmayapti. Hamma narsa bir mana mujmalda, ma'xumlik. Nima faqat yodlash kerak. Ana tagida bir anaqa mohiyatini topa olmayapman, anaqa bir eslab qolishga yoki mantiqini topa olmayapman.
okumayman degen degen joyam keldi. Keyin özüm gözüm ettim. Matematika ham yaxshi, fizika ham yaxshi. Bir yil vaqtim bor. Keyin borsam borayim dedim. Shu oktyabrda bordim de, mart oyigacha, qayta bir 6 oy bo'ladim, 6-7 oy bo'lsa, 6-7 oy özüm üstünde borib, ko'proq o'rganib, tayyorgarlik qildim. Va shunaqa holat bo'ldiki, ben anaqadan ona tilidan ben 3-chi fan meniki, yani kızlar 1-chi fan okuyduganlardan zor o'rgandim, zor bildim. O'sha paytda ona tilidan bilsalaring, yani 30 ta yetish ancha-munchasi ham. O'zim 30 bitta ishlaganman ona tilidan. Shuning uchun nima demoqchiman bu bilan? Ya'ni qunt bilan, sabr bilan kamida baribir 6 oy chidash kerak ekan. Chidash kerak degani bu o'rganyapman deb qo'yib qo'yish emas, ham o'rganib, ham sabr qilish kerak. Mani tavsiyam bir 6 oy shu ustida ishlash kerak. Hozir ikkita nimani keltirdingiz? Misol case'ni keltirdingiz. Ular ikkalasi ham boshida hech narsani bilmasdan, ma'lum bir 6 oydan 6 oyga hech narsa bilmasdan keyinchalik yaxshi o'rganib ketishgan. Hozir yaxshi o'qiyotganlar tashabbus qilib, kim o'qirkanman degan tushunchaga kelmasin deyman-da. To'g'ri. Tangan ikkinchi tomoni ham bor ekan. Bu degani bu holat qaytarilmasligi ham mumkin ekan. Shunaqa bitta nima bor? Case bor. Bizada G7 degan guruh, ya'ni bootcamp guruhida Sardor degan bola o'qigan. Uni oldin ham aytib berdim. Telefon bootkada telefon tuzatadigan usta bo'lib ishlaganda. Haqiqiy programmist. Ustanovka qilib, ishqilib telefonlarni tuzatib o'tiradigan. Keldi bizada 2-chi smenadagi bootcampimizda o'qidi. Hozirda o'sha davlat tashkilotida o'sha team lead, u hech qayerda institut o'qimagan, hech maktab bitirgan bo'ldi, boshqa institutlarga harakat ham qilmagandi. Hozir o'zi o'sha davlat korxonasida team lead bo'lib ishlayapti. O'zidan oldin o'qigan, bootcampda o'qigan bolalarni ishga olib, ularga uje team lead bo'lib nima qilyapti mana. Bu ham bitta u boshidan yaxshi o'qigan lekin. Hali 6 oygacha nima emas, boshida yaxshi o'qigan haqiqatan. Xullas, yo boshida bilinar ekan yoki 6 oydan keyin bilinar ekan. Shunaqa. Ya men rostdan ham bunaqa keyslar ko'p. Bitta masal, ismini aytmayman. Biz o'sha guruhlar yig'ayotgan paytimizda bitta bola bordi. Singapurskida o'qirdi. Singapurskida 7.5 plus IELTS bor edi, o'qigan. Matematikalar yaxshi. Men o'ylaganman, ana guruhning eng lideri bo'lsa kerak degan. Bitirayotganda undaqa bo'lmagan. Bitirayotganda ana hech narsa bilmaydigan bolalar oxirida undan kuchliroq bo'lgan. Ya'ni aytayman, ya'ni muvaffaqiyatni bir omillar juda ko'pdi. Nimaligini bilmaymiz, lekin o'sha sabablarni qo'yaramiz. Shuning uchun harakat qo'yish kerak, bitta joydan anaqa chiqadi-da. O'sha boya aytgan bolangiz Misrga o'qish ketdi dedingiz-ku? Ish o'qishga ketmadi. Misrning kompaniyasida, hozir O'zbekiston, o'zi o'zbeklar tashkil qilgan kompaniya, Misrda o'sha demak payment tizimasini qiladi. Ana bizning Paynetga o'xshagan tizim. Maktabda ikkinchi sinfgacha ham bormagan dedingiz. Ikkinchi sinfgacha bormagan emas, ikkinchi sinfdan keyin bormagan. Kelgan vaqti qachon edi va ketgan vaqti qachon edi? Oralig vaqti qancha muddat tashkil qilgan? Xo'p, 1 yil mana 2018-yil sentyabrdan 2019-yil iyul oyigacha. Qancha oy bo'ladi? 1 yil ichida o'qib ketgan. Ketmagan, shu yerda ishlayapti. Bir kun chaqiraman, o'sha bolalarni gapirtiraman, xudo xolasi. Bo'ldi, rahmat. Xo'p, menimcha bu narsalarni umumiy aytdim, yana qisqacha qilib bir tips ko'rinishda aytib ketaman. Demak, bir nechta dasturlash tillarini o'rganishga harakat qilish bu xato. Bir vaqt o'zida va parallel birinchisini olib, ikkinchisiga o'tavorish ham xato. Ikkinchisi shoshqaloqlik qilish, ya'ni tezroq pul topaman deb harakat qilish xato. Ya'ni buni men subyektiv fikrlarim, xato. Ko'pchilik bolalar nima qiladi? Balki bunda bizani ham aybimiz bor deb bilaman. HTML, CSS, JavaScript o'rganadida odatlarga ishga oling deydi. Mashina holatlar ko'p, to'g'risi. Lekin ular bilan na proyektga qo'sha olasiz, na boshqa narsa qila olasiz. Shuning uchun ma'lum bir yo'nalishni yakunlamaguncha imkon qadar shuni yakunlab, keyin ish haqida o'ylagan yaxshiroq deb bilaman men. Xo'p, keyingi masala yordam so'rash va yordam so'ramaslik. Yordam so'rash qachon kerak? Agar siz birorta muammoga yechim topa olmasdan, o'sha muammoni deylik bir ancha harakat qildingiz, 3-4 soat, balki bir kun harakat qildingiz, muammoga yechim topa olmadingiz, keyin
kimdendir soruşuyuz, mentorlarınızdan soruşuyuz, doğru bu. Lekin siz hani kichkina narsaga ham, kichkina narsa bo'lmasa ham, hammadan nimadir yordamni qayta-qayta so'ravorishingiz ham bu ham xato deb bilaman. Shuning uchun imkon qadar avval o'zingiz tushunib, savol beradigan muammoni yechimiga oxirgacha boringdi. Agar shunda ham yechim topa olmasangiz, keyin biling. Chunki developerni asosiy demak qiladigan ishi muammolarga yechim topish. Shuning uchun muammoga yechim topa olmaydigan mutaxassisni ko'pchilik qadrlamaydi. Avvalambor assalomu alaykum. Ismim Ahmadjon. Savolim shuki, bitta postingizdami, adashmasam kuzatib boraman sizni. Yo, videongizni ko'rdimmi? Qaysi insondan kes keltiruvdingizmi? Hozir xayolimda yo'q, lekin o'zingiz aytganmisiz. Shuki, bizga hozir va keyinchalik kodirlar emas, developerlar kerakmas. Shu haqqa men o'zim shu kirishim uchun ikkita savol beraman deb kiritdim, shu kesga. Birinchisi shu. Shu haqida ko'proq ma'lumot bersangiz-da. Yaxshi. Eng yaxshi ko'rgan savollardan bittasi. Bo'ldi. Hop, mana mutaxassis degani kimlar qadrlanadi? Mana bir xil mutaxassislar bo'ladi, mana texnologlar deymiz, ya'ni ma'lum bir platformani arxitekturasini, ya'ni texnologiyalarini to'g'ri demak ko'tarib bera oladigan mutaxassislar. Bular qadrli. Ikkinchi mutaxassislar bor, endi bu juda ham top level, o'sha aytganimda arxitekturalar ko'taradigan. I bizaga kim kerak? Yaxshi finansist plus programmist zo'r mutaxassis. Yaxshi demak sotsiolog plus programmist zo'r mutaxassis. Yaxshi buxgalter plus programmist zo'r mutaxassis. Lekin faqatgina kod teradi, muammoni hal qilish bilmaydi. Ya'ni zadacha bersa, o'sha zadachani yaxshi angla olmaydi. Ya'ni faqat kod terishni biladigan mutaxassis, ya'ni koder deymiz bu narsani. Bular hech kimga kerak emas. Bunaqa mutaxassis. Ya'ni bizani programmistlarni, ya'ni developerlarning asosiy masalasi, ya'ni solution, problemga solution topish kerak. Shu eng asosiy narsa shu. Ya'ni sizda bir hani critical thinking bo'lish kerak. Ya'ni tanqidiy fikrlash holatlari ham juda ham muhim bu yerda. Aha, shu savolmi? Keyingisi. Bel, hop. Hop, keyingisi sabrli bo'lish haqida ham umumiy aytib o'tdim. Hop, bizadagi o'zgarishlar haqida ko'pchilik biladi, shuni bo'lsa ham ozgaroq aytib ketaman. Bizani boya ham aytdim, yangi ta'lim tizimimiz bo'yicha juda ham ko'p o'zgarishlar qilganmiz. Shu o'zgarishlardan eng kattasi bu sertifikat plus diplom ko'rinishi. Ya'ni buni tashkil qilayotganimizdan asosiy maqsad bu ta'lim jarayonlarini standartga olib kelish birinchi maqsad bo'lsa, ikkinchi maqsad esa o'zimizni reputatsiyamizni, ya'ni o'zimizni obro'yimizni himoyalash. Chunki bizada yiliga minglab yoshlar bitirib chiqyapti va ular qaysi bir kompaniyalarga borib, PDP'nin nomidan ish yuritadi. Shuning uchun biz ertaga o'zimizni himoyalash uchun ham bozorga yangi standart berish uchun ham sertifikat plus diplom joriy qilyapmiz. Sertifikat nimani anglatadi? Sertifikat shu yerda kelib o'qidi, bitirdi degan so'z. Diplom esa bu natijani kafolatlaydi. Natijaga hozir men aytishim mumkin. Bu yerga algoritm data structure'da olgan bilimlar, imtihonlarda olingan bilimlar va qanaqadir mock exam qilamiz ingliz tili bo'yicha. Ingliz tilidan olgan bilimlarni qo'yamiz. Ish beruvchi shunday ko'radi-da diplomini. Intervyu qilishga ham hojat bo'lmaydigan holatga olib kelish. Bizani asosiy maqsad shundan iborat. Ya'ni hozirgi holatimiz qanaqa? Ya'ni hozirgi holatimiz ana o'zbekchilikka borib taqaladi. Mana bu Odil aka, mana bu bolangiz keldi, ishga olsam bo'ladimi? Qanaqa, nima deysiz dedi. Men Alcher akamga yoki mentorlarga chiqaman de, ulardan feedback olaman. Endi bu yog'imda qolmayman. Qo'lida sertifikatim bilan diplomim bor ekanmi degan savol beraman. Agar sertifikati bor ekan desa, ha bizada o'qigan ekan. Yo diplomi ham bor ekan desa, bo'l tavsiya qilaman degan. Ya'ni bizadan tavsiya olmoqchimisiz, diplom olishingiz shart. Diplomni biza 70 plus rezultatdan yuqori bo'lsa beramiz. Ya'ni bu degani biz shu bitiruvchimizni qaysidir kompaniyaga tavsiya qilamiz degan so'z degan. Ya'ni bu qanaqadir universitetlarga o'xshab yuridik kuchga emas, lekin o'zini kuchiga ega bo'ladigan bir hujjat bo'ladi. Ya'ni anaqa PDP'dan diplom olish bu bir odamga bir nima deydi, faxr beradigan, diplom oldim deydigan narsaga olib kelish asosiy maqsad shu. Xo'p. Men masalan foundation gruplari bilan ko'p bilan gaplashdim.
Azizbek siz grupamızdan gaplashmadimi? Gaplashmadingiz sizda. Xo'p, bolalar bilan ko'p bilan gaplashdimda, ingliz tili bilimlari, hozir qayerda o'qiyotgani, matematika bilimlari va o'rtaga o'zini qayerda ko'rishi bo'yicha suhbatlashdim ko'pchilik bilan. Va men bir 30-40% yoshlarni, shunaqa ko'rinishdagi yoshlarni PDP da ko'rishni xohlardim. Ko'proq xursand bo'lardim. Bular kimlar? Bular matematika yoki fizika yoki kimyo aniq fanlar bo'yicha bir qanaqadir natijalarga erishgan, ya'ni fan olimpiadalarida qatnashgan yoki shunga o'xshash bir ya'ni boyaga aytdim-ku, o'sha 226 talik testdan 160 plus yecha oladiganlar. Birinchisi bo'lsa, ingliz tilidan tayyorgarlik ko'rib, kamida 5.5 plus, agar bir 6-7 bo'ladigan bo'lsa, vashi zo'r bo'ladi, shunaqa. Va o'zini oldiga aniq maqsad qo'ygan, men ertaga aniq xohlasa shunda software injener bo'laman deydigan bir o'ziga aniq maqsad bilan kelgan yoshlarni men PDP akademiyasida ko'rishdan xursand bo'lardim va shu yoshlar orqali bizga bir yilda mutaxassis, ya'ni ishga kira oladigan potensialga chiqarib berishga qaysidir ma'noda va'da beraman. Shunaqa yoshlardan. Lekin bu degani hammani oxirida mutaxassis bo'ladi demayapman. Shunaqa men aytgan, chunki bizani qilayotgan ish bilasizmi, bir yillik mehnat qachondir qilingan mehnat plus bir yillik mehnatdi. Agar qachondir mehnat qilmagan bo'lsangiz, bir yillik qilgan mehnatingiz yana 2-3 yil mehnat qilishingizga to'g'ri keladi. Shuning uchun, ya'ni bir shuni bir ishlab chiqarish jarayoniga bir qiyoslaydigan bo'lsak, sizlar PDP ga xomashyo bo'lib kelayotgan bo'lsangiz, zo'r xomashyo bo'lsa, biz ertaga zo'r mahsulot tayyorlay olamiz. Shuning uchun men shunaqa potensialdagi yoshlarni kelishini xohlayman va shunaqa yoshlarni ko'rsalaring, mana bu yerda Odil aka seni kutyapti degan messejni berishlaringni xohlayman. Shunaqa yoshlar kelsa, natija qilishimiz osonroq bo'ladi. Hozir foundation guruhida endi Odil aka aytganda ham, misol uchun qachondir qilingan mehnat va bir yillik yana qo'shimcha mehnat deyapti va bu rezultatga olib keladi deyaptilar aka. Ya'ni hozir meni guruhimda o'qiyotgan bolalardan oladigan bo'lsam, yosh kattalar ham bor. Oldin qayerdadir ishlagan, shu sohada aynan kod termagan bo'lsa ham, kod yozmagan bo'lsa ham, qaysidir sohada ishlagan. Va bu hozir men o'rgatgan narsamni tez qabul qilishiga olib kelyapti-da. Ya'ni uje mana 1 oy o'tdi. 1 oyda ancha rezultat ko'rsatyaptilar. Asosiy kursga qo'rqmasdan men o'zim tavsiya qila olaman o'sha akalarni. Shuning uchun shu narsani tavsiya qilgan bo'lardim. Zo'r. Ya'ni men xohlardim, men sizlar oralaringda mana kecha hali foundations kurslariga ekzam o'tkazgandik. Bolalar keldi, o'sha bolalar bilan gaplashib to'rtsman mazza qildim. Hammasini ko'rsangiz, kimdir matematikadan olimpiadaga qatnashgan, kimdir fizikadan qatnashgan, tatuni birinchi kursda o'qiyapti. O'zlari ham tushuntiribdi, 4 yildan keyin agar shu tempda kelsa kim bo'lishini. Shuning uchun shunaqa yoshlar bo'lsa, sen rezultat qila olasan, o'zingizda shu narsani ko'rmasangiz ham sen rezultat qila olasan degan narsa bilan qo'ldan tortib olib kelsangiz, ertaga siz nima deydi, sizdan xursand bo'ladi. Shuning uchun men xohlardim shunaqa yoshlarni PDP akademiyasida ko'rishni. Hozir men o'zim dasturlash sohasiga kirib kelganimga to'g'risini aytaman, 2 oy bo'ldi-da. Unga oldin kuzatib yurardim YouTube'dan PDP doim kuzatib yurardim. Kirib kelganda bitta narsani bildimki, qo'shtin ovchida mayli avvalambor hamma xafa bo'lmasin, bor narsani aytaman. Dasturchilarni ichida egist tushunchasi bor. Men o'zim bir narsani xohlaymanki, ilm shunaqa narsaki, doim o'rganiladigan va doim o'rgatilib keladigan mo'jizaviy tugamas manbadir. Men shunaqa deb o'ylaymanda. Men ko'rdimki, men sizdan ham iltimos so'rayman. Hozir PDP e'lonini qo'yasiz. O'shani o'zingiz siz oldingizga kirib shuni aytmoqchi bo'ldim. Shu suhbat qotganda o'sha hammaga o'zimni tengdoshlarimga aytamanki, har doim o'zingizlar bir narsani o'rgandinglarmi? Buni ham boshqa ishlarga o'rgatish xohlaysizlar. Men o'zim hammaga shu narsani aytaman. O'zim guruhdagilarga o'rgatyapsizmi? Yo, o'z guruhdagilarga o'rgatyapsizmi o'zingiz? Guruhdagilarga o'zim aytishga ham harakat qilaman. Yo, o'zingiz o'rgatyapsizmi? Aytish boshqa, o'rgatish boshqa. Xudo xolasa, niyatni. Men o'zim shu niyat qildimki, insonlar shunaqa introvert, ekstrovert. Men o'zim ekstrovertman. O'zimga yaxshi deb bilgan narsam o'xshamayapti lekin. Ekstrovertmisiz, introvertmisiz? O'zimga yaxshi deb bilgan narsam boshqalarga ulashish xohlaymanda, ha? Aha. Shunda. Men sizda ham ko'rdim bu narsani, insonlar ko'rayotganda hamma shu dasturchi bo'yotgan insonlarga har doim shu narsa maslahat beraman.
Zor, juda ham yaxshi. Sizdan yana iltimos so'rab qolaman. Hamma suhbatingizda shu narsani yo'yib bersak. Zor, Mahmudjon iltimoslarimni men sizlarga yetkazaman. Ya'ni, rostdan, lekin men o'zimizning jamoaning orasida, PDP'ni mentorlar orasida bunaqa narsa yo'q deb bilaman. O'zidagi bor bilimni keragidan ko'proqini berishga harakat qiladi deb bilaman. Men bunaqa bolalar bo'lmasa ishga qabul qilmayman. Birinchi filtrlarimizdan ham shu. Ya'ni va men ishlagan kompaniyalarda xuddi siz aytgan holatlar bor edi. Ya'ni balki guruhlar oshingizda oralarida ham bordir baribir, shuni bordir. Lekin endi buni yaxshilik yo'lida tushuntirish kerak. Faqat shu. Shuning agar Well, agar sizda o'zingizda bilimingiz bormi? O'rgat, yoningizda o'rgatsangiz, o'zini manbasi yana shakllanaveradi. O'zi bu ana kamaymaydigan narsa-da, uni ko'payadigan narsa. Ana bitta anekdot bor-ku, o'rgatib, ha, endi o'zim ham tushundim deydi-ku. O'zi shunday, o'zingiz ham tushunasiz, o'rgatsangiz. Aha. Mana savolim bor edi. Shu birinchi dasturlash kirib kelganda oson tuyuladi dedingiz-ku. Shu HTML sessiyasida keyinchalik qiyinchilik bo'ladi. Qiyinchilik ko'rgan odam ko'ngli sovib qolishi mumkin-da, masalan, men uchun masalan dasturlash deydi-da, o'sha paytda odam o'zicha qanaqadir motivatsiya, o'ziga kuch topa olish uchun nimadir qilish kerakmi shu bo'yicha motivatsiya o'ziga. Qolgi paytda bir trend bo'lgan so'zlardan biri ana motivatsiya-da. Men bu yerga keldim, to'g'ri, shu motivation degan so'zingiz vaqtincha kerak. Yo'q, emas, prosta o'sha mas'uliyat degan narsaga ajratilgan shu narsani mas'uliyat bordi. Mana mas'uliyat bor, kimdandir o'qishga pul olyapsiz, ertaga qaytarishingiz kerak. Bu mas'uliyat. Ertaga yaxshiroq joyda, yaxshiroq hayot xohlaysiz, bu mas'uliyat. Ertaga o'zingizni hayotda o'rningizga ega bo'lishingiz kerak, bu mas'uliyat. Ertaga komandangiz oldida, oilangiz oldida, sizga ishonganlarning yonida parvoz qo'ymasingiz kerak, podvod etib qo'ymasingiz kerak, bu mas'uliyat. Bilmadim men ana yomon narsa de motivation ana biror ishga qilishga undaydida keyin tashab qochib ketadi. O'rniga ana mas'uliyat, majburiyat qoladi-da. Shuning uchun men xohlardim shu majburiyat odam o'ziga o'zi majburiyat, o'ziga o'zi mas'uliyat qo'ysa rezultat bo'ladi. Oxirgi paytda YouTube ham to'lib ketdi-da o'zi ham borku, TikTok, YouTube ham yo'q. Hamma ko'ngilni ko'tarishgan da, da. Avvallari biz paytimizda Steve Jobs TikTok gaplarini eshitib, "Vau!" derdik, borku. Hozir hamma ana motivator. Aha. Hozirgi paytda ko'rayotdim-da, O'zbekistonda bo'yotgan narsaki, hamma dasturchilar zo'r bo'yotdi deydi, oylik zo'r deydi-da, bitta trend chiqayotgan narsa bor, chetga surish kerak. Shu narsadan uzoqroq bo'lish kerak emasmi-ekan? Xo'p, yaxshi. Zo'r savol. Meni ham qiynaydigan savol. Men o'zim shuni maslahatlaysiz. Yaxshi. Tinatga savollar bittasi. Bo'ldi. Hozir turish kerak. Hamma. Men o'zim o'ylashimki, yoki chetga borish kerak, o'tdi bilimini olib turib O'zbekistonda joriy qilish kerak. Men bu yerda bitta yaxshi, mana ichimda ikkita qarama-qarshilik bor. Shu qarama-qarshilikni aytaman. Men o'ylayman, o'zi inson bir haqiqiy kuchga to'lib, bir g'ayrat bilan bir haqiqiy ishlaydigan paytini men o'sha bir 22-24 dan bir 30-33 gacha bo'lgan period deb bilaman-da. Undan keyin xohlaymizmi yo'qmi orqaga qarab turib ketish boshlanadi. Odam dangasa bo'lib qoladi. Shunga o'xshagan narsalar bo'ladi-da. To'g'rimi aka? Shunaqa bo'ladi. Iloji yo'q. Shuning uchun shu yosh davomida biz kimga ishlashimiz kerak degan savol ham bor menda. Chet elliklarga ishlab ularni gullatishimiz kerakmi yoki o'zimizni shunaqa kompaniyalar qurishimiz kerakmi deymiz. Lekin men hozir aytaman, hozir ulardan borib tajriba olish kerak, shuning uchun hozircha surish kerak. Qaytib kelish kerak deganda, da. Lekin qaytib keladiganlar hozir kamda, lekin qaytib kelish kerak, o'sha tajribani olish kerak. Keyin bizdan keyingilar, ya'ni siz qaytib kelganingizdan keyingilar surish kerak emas. Ular siz bilan birgalikda ko'tarish kerak. Mana agar men o'zimda bir asli haqiqiy ma'nodagi bir men tezroq yo'l bosib o'tmoqchi bo'lsam, tashqaridan ekspertlar olib kelaman. U javob kelishdan ham boshladim. Xudo xolasa mana Xurshtaka keldilar. Yana bir induslarni, belaruslarni olib kelish planlarimiz bor. Ya'ni ularni olib kelsak, ular tezroq bizga o'tgan yo'ldan o'tishgandi. Ular bilan peregovor qilib, boshqa qilib olib kelsak, tezroq o'samiz. Lekin bu ham bitta yo'l. Uning uchun ana finansiy tomondan ham teparoqqa chiqish kerak-da uning uchun. Uning uchun PDP'da ko'proq talabalar o'qish kerak. Shunaqa.
Rahmat. Aynen şu dasturlash uchun, IT uchun chet davlatlarda qaysi davlatni yoki universitetlarni tavsiya qila olasiz o'qish uchun? Men IT sohada, SNG'nin ichida ikkita davlatda juda ham software development yaxshi rivojlangan, Ukrainada va Belarusiyada. Rossiyadan ham ko'ra ko'proq. Ular yaxshi bir muhit qilishgan. Va eng zo'ri US. USga ketsangiz, hammasi zo'r. Endi o'sha anaqasi Silicon Valley'da, Palo Alto'ga borsangiz, vav. A? Bol ovqatlarigacha deb yashasangiz bemalol. Qarshilik yo'q. Aynan bir universitetlar haqida-chi. Universitetlardan men 4 men birorta hozir aynan software engineer bo'yicha bir aniq universitetni bir tavsiya qila olmayman. Software engineerlik bo'yicha. Endi MIT-ga kira olsangiz-ku, vashi vav-ku. Da. Shunaqa. Assalomu alaykum. Men Butkim Jiyunda o'qiyman. Nohoz bizda 5-chi oy boshlandi, 5-chi oy ketyapti. 6 oy nazar. Hozir guruhpasda? Yo'q. Alisher ekan. Atajanov. Shu 6 oyga nazar, 5-chi oy ketyapti. Endi bizda hozir o'zi mana qaysir kompaniyalarga rezyume tashayapmiz. Suhbatlar boryapmiz. Endi tajriba bo'lish uchun ham. G'urrayapsizlar, mana kontaktlarga kelyapsizlar. Endi shunaqa holat bo'lib qolsin, qaysir kompaniya ishga qabul qilib olishimiz mumkin. Hozirgi holatdan 5-chi oy boshlangan holatda sizga so'ramoqchi bo'lgan shu o'qishimizni oxirigacha 6 oy davom ettiraylikmi yoki o'sha ish boshlayverakmi demoqchi. Xullas, siz yaxshi savol berdingiz. Mana G1'dagi mana hazirlar. Mana 17 may kuni IMSS anaqa boshlandi. Praktika boshlandi-da. Hamma keldi, Sirojni aka o'sha team leaderlik qilib, loyihalar tushuntirishni boshladi. Mana bunaqa qilamiz, mana biz oxirigacha praktika qilamiz. Hech kim ketishi yo'q, o'qishga topshirish yo'q, ishga topshirish yo'q dedi. Bir oycha o'tishdi-da, hamma ishga kirib ketdi. Oxiri hech kim qolmadi. Bir oy, bir yarim oy praktika qildim, to'g'rimi? Shunaqa. Shuning uchun ishga kirib keta olsangiz, kelmasangiz rozimiz. Aha. Endi o'zimdan misol aytadigan bo'lsam, sizga maslahatim oxirigacha borgan yaxshi. Sababi men ham intervyuga borib ko'rdim. Daje bir 20 kun ham ishlab ko'rdim-da. Ishga kirmasdan turib 20 kun o'sha joyni atmosferasini ko'rdimki, baribir hozircha oxirgacha borganingiz yaxshi, sabab bu yerda sizning talabingizga javob beradigan mentorlar bor-da hozircha. Uzilib ketmasdan oxirgacha borib, lekin intervyuga ham qatnashib turganingiz yaxshi. Ya'ni intervyuda qanaqa savollar bo'ladi? O'sha narsalar. Aytmoqchi bo'lganim, men sizga gapirmoqchi edim, akajon. Sizga maslahat beraman, oxirgacha boraman deganingizda aynan nima nazarda tutdingiz? Masalan, uchun bootcampda 4 oy praktika bor-da. Praktika jarayoni bor, 6 oylik alohida nazariy kurs bor, teoriya. Siz hozir 4 oy praktikani ham tugatib, misol uchun 10 oylik o'qish bo'ladiganmiz, 10 oy tugatib ma'nosida gapirdingizmi yoki 6-oy tugatgandan keyin gapirdingizmi? Shunga bir aniqlik kirita olasizmi aynan mentor sifatida? Bo'ldi. Xo'p, hozir praktikagacha bo'lgan muddat sizlarda tugadimi hali? Yo'q. Tugamagan bo'lsa, o'sha praktikagacha bo'lgan muddatgacha borish kerak. Keyin uje praktika boshlansa, sekin ko'rasiz-da oyog'ini. Lekin praktikagacha bo'lgan muddat o'zi eng o'sha filtrlanib eng asosiy narsalar qoldirilganda bu yoqda. Hozir yaxshi savol bo'ldi. Mana PDP alumnini boshladik-ku, masalan, ertaga bugun bitta soni chiqadi. Yana 4-ta 5-ta soni bor. Shu 4-5 kunda chiqqandan keyin shu aynan G1 da guruhpasidagi bolalar bilan mashqqa olib kelamiz. O'zingiz nima savollaring bo'lsa, nima ular anavida hali fresh-da, hali hamma narsani konkret turibdi. Ana hamma og'riqlar hali yaralar hali tuzalmagan holatda turibdi-da. Konkretni tushuntirib berishadi, mana bunday qilgan, mana bunday qilmagin. Masalan, biza men aytayotgan narsa, men bularni ana eshitib sizlarga aytayapman-da. Ular o'zlarining tilidan eshitasizlar, xudo xolasa. Masalan, hamma degan bular tug o'qish tugatadi, kurslar tugatgandan keyin topshiradi. Masalan, har xil joylarga 3-4 joyda topshiradi-da. Masalan, 3-4 joy, 2-3 joy qabul qilib qoldi, masalan, ishga olamiz. O'sha paytlari qanaqa ajratib olib, qaysi afzalroq? Eng ko'pini tanlaysiz-da. Endi. Qandaydirgacha farq qilmayapti demoqchi bo'ldim. Hazil. Eng ko'pini tanlamaysiz. Eng yaxshi o'sadiganini tanlaysiz. Da, eng yaxshi. Men yaxshi, men blogimda bitta narsa yozgandim. Shunaqa kompaniya tanlang. Hozir sizga $500 beradigan kompaniya tanlamang, lekin 1 yildan keyin kamida 2000-3000 bera oladigan kompaniya tanlang. Tushundingizmi mana nima demoqchiligim? Hozirdan $500 berib, 3 yil $500 bersa,
bo'ldi, umringiz o'tib ketadi. Lekin hozir ish esa bermasam, 1 yildan keyin 2000 3000 bera oladigan, ya'ni 1 yildan keyin demaydi, 2-3 yildan keyin 2000 3000 darajaga olib chiqa oladigan kompaniyani tanlasangiz to'g'riroq bo'ladi. Shu shunaqa kriteriya bilan tanlang kompaniyani, hozir berayotgan oyligiga emas. Ha? Zo'r. Buni tanlash uchun birinchi bo'lib CEO kimligiga qaraysiz. Ya'ni rahbar kimligiga qaraysiz. Nima loyihalar qilyapti? Bunga qaraysiz. Xodimlariga, jamoasiga qanaqa qadriyat bera oladi, qanaqa munosabat qilinadi. Intervyuga borsangiz, bittada fahmli odam bittada sezadi masalan. Shuning uchun shu 3 ta kriteriya aytdim. CEO'siga qarang. CEO ham juda ham muhim, chunki mana Xudo xolasi inshaalloh bir shu gapni ham zabs bo'lyapti. PDP Academy 1 yildan keyin umuman boshqa ruvinda bo'ladi, Xudo xolasi. Sababiki, men fokus qaratyapman, Xudo xolasi. Ya'ni bu katta ketish bo'lmasin, Xudo xolasi, chunki fokus juda ham muhim. Shuning uchun borayotgan kompaniyangizning rahbari kimligiga qarang, bu birinchi kriteriya. Nima loyihalarda ishtirok etyapti, nima loyihalar qilyapti, bu ikkinchi kriteriya va sizni qanchalik qadrlay oladi, bu uchinchi kriteriya. 3 ta kriteriya qarab turib, komandani tanlash kerak deb bilaman. Boyagi eng asosiy kriteriya ertaga qancha bera oladi? Hozir emas, ertaga qancha bera oladi? Software testing bo'yicha qisqacha ma'lumot bera olasizmi? Boya ko'rsatdingiz-ku? Xo'p, bu jarayonda bu o'sha buni ikkita usuli bor, manual va automate usullari bor. Bu ham programmistlar qiladigan ishga yaqin ish. Buni ham yo'lga qo'ymoqchimiz. Xudo xolasi bunga ham talab bor. Sentyabrdan Xudo xolasi yo'lga qo'yamiz. O'zimiz sohamizda tanlagan sohamizni tugatgandan keyin men freelancerlik sohasiga o'sha haqidan bir to'xtalib ketsangiz demoqchi edim. Yaxshi. Xo'p, freelancerlikni bilasizmi? Freelancerlik ham bu tadbirkorlikdan kam bo'lmagan ish. O'zingiz noningizni o'zingiz topib yeyishingiz kerak. Ya'ni bu risk degani. Ya'ni har doim ishni постоянно o'zingiz topishingiz kerak, bu stress olib keladi baribir. Ko'pchilik freelancerlar bilan gaplashaman, zerikadi. Shuning uchun birorta kompaniyaga borib ishlash boshlanishidir, to'g'riroq. Lekin qaysidir vaqtda kelgandan keyin odamlar bilan gaplashishni ham xohlamayman, uyda o'tiraman. Xohlagan payt o'zim schedule'ni o'zim hal qilaman desangiz, keyinchalik tavsiya qilaman. Lekin o'qishni bitirib, sirasi freelancerlikni men tavsiya qilmasiz mumkin. Ne, kontraktor deyiladi, freelancer emas, kontraktor. Yo, remote job zo'r, mana remote job bilan freelancerlikni farqi bor. Remote job, ya'ni udalyonda ishlaysizda, ya'ni siz bilan kontrakt qiladi. 1 yillik kontraktor. Ya'ni o'sha kontraktni bajarib berishingiz kerak. Freelancerlikda ish olasiz, topshirasiz, yana loyiha olasiz, topshirasiz, ha? Xohlagan uyda o'tirasiz, tog'da o'tirasiz, farqi yo'q. Shunaqa. Yaxshi, bo'lmasa bugungi tadbirni yakunlaymiz. Agar qo'shimcha qilaylik desalaring, 15 minut tanaffusdan keyin qilishimiz mumkin. Yo, yetarli desalaring, masalan, og'iz yaxshiroq menimcha. Bo'ldi, keyin yana anaqalarni qoldirib davom etamiz. Hammaga tashrif buyurganlaringiz uchun kattakon rahmat aytaman. Hammaga muvaffaqiyat tilayman. Ertaga bu ta'lim shunaqa jarayonki, faqatgina bizlarning harakat emas, sizlarning harakatlaringizga ham juda ham ko'p bog'liq. Shuning uchun ertaga bir rozi bo'lishlaring uchun bizadan ham, o'zingizdan ham avvalo hozirdan harakat qilishlaring kerak. Ertaga men xohlardim, PDP menga shunaqa bir yaxshi environment berdi, lekin men o'zim o'rgandim desalaring ham roziman, faqat zo'r mutaxassis bo'lsalaring bo'ldi. Shuning uchun hozirdan bir o'zlaringa aniq bir disiplina bilan, mas'uliyat bilan, bir aniq bir intizom bilan harakat qilsalaring, men o'ylaymanki, 1 yilda ishga kira oladigan darajadagi mutaxassis bo'lish mumkin, sababiki bizani avvaldagi demak tarix, ya'ni istoriya xuddi shuni ko'rsatyapti. Hammaga muvaffaqiyat tilayman, sog' bo'linglar. Rahmat.